Hozirgi paytda uy ichiga hammom qurishadi. Bu yaxshimi? Hammomda jinlar bo'ladi deyishadi. Shu rostmi? Xo'p, endi hammomlar haqiqatda hozirgi kunda endi o'ta poklab saqlashning ham imkoni bor. Bu bitta jihati. Ikkinchi jihati, xo'p, nopoklik bor, jinlar bo'lishi mumkin degan taqdirimizda kirishdan oldin, hali hammomga kirmasdan oldin, eshikni ochishdan oldin "Bismillahirrohmanirrohim" deb jinlardan panoh so'rab kiriladi. Va undan tashqari hadis shariflarda keladiki, kechqurunlari eshikni yopib yotinglar va Alloh taolo zikr qilib eshikni yopib yotinglar deganlar. Chunki shaytonlar shunda kirolmaydi deganlar. Ulamolar aytadilarki, bu payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom tavsiyalari ajoyib. Shayton o'zi deydi, misol shayton, jinlar inson qilolmagan ishlarni qiladi. Inson kirolmagan joylarga kiradi, lekin qarangki, eshigingizni yopib qo'ysangiz kechqurunda "Bismillah" deb, o'shanda kirolmas ekanda. Shuning uchun tavsiya qilinadiki, o'sha hammomdan chiqayotganda eshikni yopishda, eshikni ochiq qolmasin, hammomni eshigi yopiq tursin va Allohning zikri bilan "Bismillah" deb mahkam yopib qo'ysin. Inshaalloh jin ichkarida qoladi, uyga kirmaydi. Rahmat.